Bolani familiyasini o'zgartirish uchun uning otasidan rozilik olish shartmi degan savol yuborilgan. Kelinglar ko'rib chiqamiz. O'zbekiston Respublikasining Oila kodeksining 70-moddasida bu savolga batafsil javob berilgan bo'lib, unga ko'ra agar bolalarning familiyasini alohida yashayotgan ota-ona o'zgartirmoqchi bo'lganlarida alohida yashayotgan ota-onani fikrini vasiylik va homiylik organi inobatga olgan holatda ularning roziligi bilangina bolani familiyasini o'zgartirishi mumkin. Qachonki otani roziligi talab qilinmaydi yoki onani roziligi talab qilinmaydi, qachonki ota yoki onani yashab turgan joyini aniqlashning imkoni bo'lmaganda yoki ota yoki ona muomalaga layoqatsiz deb sud tartibida topilganda yoki ular ota-onalik huquqlaridan mahrum qilinganlarda yoki ular bolalarini moddiy tomonlama ta'minlash bo'yicha majburiyatlarni bajarmayotgan holatlarda ularning fikri inobatga olinmasdan vasiylik homiylik organi ishtirokida bolani familiyasini o'zgartirishni so'rab murojaat qilgan tomonning arizasiga iltimosiga ko'ra bolani familiyasi o'zgartirilishi mumkin. Video foydali bo'lgan bo'lsa obuna bo'lishni va videoni yaqinlaringizga yuborib qo'yishni unutmang. Agar sizga oilaviy masalalar yuzasidan advokatlik va yuridik xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga Telegram orqali murojaat qilishingiz mumkin.